Assalamu alaikum aziz obunachilar, sizlar bilan Sanjar TV kanali. Aziz obunachilar, ko'pchilikka qiziqarli bo'ladigan videomiz bunisi, yana chiqib ketadigan avtomobillarni narx-navosi bilan tanishtiramiz, xudo xohlasa shu videomizda. Qanchaga sotilgan, qanchadan qaytib ketdi, o'shanisini ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, layklarni bosib tashlaysizlar degan umiddamiz. Videoni boshladik. Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi aka? Qanchaga sotildi? 20mi? 20-yil 1600 dollarga Cobalt avtomashinasi sotilib ketibdi ana. Ko'ringlar. Bu tarafda. Assalomu alaykum tog'o. Qanchadan qaytdi bu? Sotildimi? Qanchaga sotildi? Yili 10-yil 3900 metallik Matiz avtomobili sotildi. Bu tarafdan. Tog'o qanchadan qaytdi bu? Qanchadan qaytdi bu? 33'dan. 33 milliondan qaytib ketdi 2009-yil Matiz avtomobili. Aka qanchadan qaytdi bu? Sotilmadimi? Yil nechi buni? Qancha dedingiz? 2015 yili Gentra avtomobili qaytdi. Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi aka? 5300. Yil nechi? 13. Metani bormi? Telefon nomeringiz nechi aka? 97lik. 830. 880. Bo'ldi. Kraskasi? Tozami bormi? Pitnomi? Qayerda aka? Orqa krilovda pitnosi bor ekan ana mashinani. Tog'o qanchadan qaytdi? Oldiroqqa borib olsak, xudo xohlasa, narxini ko'rsatamiz. Ko'ringlar. Yo'g'ida probka boshlanadi. Avval qanchadan qaytdi bu? 5000dan. 5000dan yil nechi? 16-yil 5000 dollardan qaytib ketibdi Matiz avtomobili. A to'g'ri. Xolos. Na. Ko'ringlar, kimga ma'qul bo'lsa, agar bemalol telefon qilasizlar. Sotilmagan avtomobillarga. Assalomu alaykum. Rashid akamiz. Kirib ko'ringlar. Kam kamchiliklar bo'lsa uzr. Men ular telefon qilib so'raysizlar. Qaytdimi aka bu? Qanchaga aka? 16 yarimga Tracker 2019 sotilib ketdi. Ravoncha chiqib ketdi. Aka qanchaga sotildi bu? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? Yili nechi? 12. Telefon nomeringiz nechi aka? 91 8400 eshitgan bo'lsalar telefon qilinglar. 5700 dan dedilar. 5700. Qani Isuzu avtomobilini so'raymiz. Tog'o, qanchadan qaytdi bu? Yil nechi? 14. Telefon nomeringiz nechi? 94lik. 92-96. Bo'ldi. Metani bor-a? 4-ta kalana metan qo'yilgan. Bo'ldi, bo'ldi. Bemalol telefon qilasizlar shu nomerlarga, xudo xohlasa. 250 milliondan. 250 million. Ha. Nomerlarini qaraylar uni. 077 auksion nomer. Aga, qanchadan qaytdi? Aka 3800 dollardan. 2800 mi? Ha, bo'ldi. 06 bu. 06. Aka sotdingmi buni? Bitta qaytib
Kaçadan kaydı? 7000'den. 7000'den? 17 mi diyeyim onu? 17 mi? Assalamu aleyküm. Yaşınız? Yılın çeke? 2007. 17. Kaçı diyorsunuz? 6200. Metanı bur? Bur. Bur. Telefon numarı zaten? 99. 99'lik? 623. 58. 89. Bur. Radnoy deyibdilar, ana Damas. Bizan tomosha qilib yuradigan okalarimizda. Yillachi buni? 12 ekan. 12 4000 ga bo'ldi, ana. Damasdan qaytgan shekilli. Ha, chiga odamlar ekan. Baraka bermadimi? Kam mashinalar baraka bo'ldi. 7-2 sotilgan chiqar. Aka sotdingizmi? Qanchadan qaytdi aka? 7.5. Yil necha? 19. 19 metani yo'qmi? Telefon nomeringizni ayting. 445 15 18 50 nima? Nomeringizni aytib keting. 73000 yurganmi aka? Tozami? Toza. Gap yo'q aka. Aka telefon qilishlaringiz mumkin. Yuqorida Cobalt arzon desam tushunmaganda mana Cobalt. Qanchaga? 8000 ga? 8200 ga. 16. U ana 16-inchi 8200 ga. Radon yurgan deyaptilar ana. 300 sotildimi? Yo'qmi? Narx qancha bo'libdi? 8.5. 2019 ekan. Akamiz qimmat aytib yubordilar. 2300. Sotildimi aka? 2300 dollardan qaytib ketdi ana. Tikocha. Ey, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Qanchadan qaytdi bu? Sotildimi? Sotib oldik 18. 4600 dollar. 4600 ga? 18. Evi. Gap yo'q. Gap yo'qligi. Aka qanchadan qaytdi bu? 7000 dan. Yil necha? Telefon nomeringizni aytib keting aka. 93lik. 687. 9222. 97. 9222. Bo'ldi aka. Metanni yubora? Metanni yo'q. Yangi mashina. Bo'ldi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Damas avtomobili. Firmen nomeri bilan birga ekan. Mashinalar qatori bo'ldi. Yana bitta Spark. Spark ko'p ekan ham ko'rib. Spark ko'p. Xudo xohlasa. Gentra qancha bo'ldi? Gentra laketi bo'ldi bundayman-da. Ko'pisi yangi ekan Gentra. 19-20 ga. Ha, Nexik. Nexik ham ko'rib ketdi. Nexik sotilmaganmi aka? 15 6.5 ga. Metani bormi? Zo'r. Gaz bor 6.5 ga sotilib ketdi 73000. Bitta eshigida fitnosi bor ekan aytdilar. Bemalol shunga qarab narx chiqarsalaringiz bo'ladi mashinalaringizga. Xudo xohlasa. Qanchadan qaytdi aka? 7100 dan qaytdimi? 7100 dan qaytdi 2020 ekan. 19 ekan hali. Oynalariga yozilgan ekan. Qanchadan qaytdi bu aka? Sotildi. Sotildimi? Qanchaga sotildi? 82 million yil necha? 13. 13 zo'r sotibsiz aka, gaz bu gazini bo'lsang. Mana. Yaxshi narxga sotilib ketibdi Cobalt. Aka qanchaga dan qaytdi? 3200 yil yil necha? 12 telefon nomeringiz necha aka? 241 89. 99 dedilarmi nima? 4000 dedilarmi nima? Ana bu Nexus qanchaga dan qaytdi? Spark, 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 Spark. Mashinasi ko'p chiqib ketibdi. Berm. Aka qanchadan qaytdi bu? Ha? 11800. Telefon nomeringiz necha aka? 89. Bo'ldi aka, 10000 yurgan Gentra bemalol telefon qilaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Rejalarimizni ko'rib boringlar.